Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jo'rayev. Bugun haftaning seshanba kuni 10 iyun 2018 yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'zimizda o'sha eski Shahidon mol bozorining narxlarini ko'rib chiqamiz. Kanalga obuna bo'lmaganlar, o'sha yerda pastda podpisatsiya degan yozuvcha bor-da. O'shanga shunday bir marta bosib qo'ysalaring, vi podpisinni deydi. Ashi ehtiyot shart, videolar qiziq bo'lsa, podpisatsiya bo'lib ko'ringlar. Mayli, unda bir bozorga kirib, narxlarni ko'rib o'rganib chiqaylikchi, qo'ydi, molni hammasini ta. Yaxshi kerak. Bolasi novasmi, xonajimmi? Xonajim? Qancha suti bor ekan? 10 litr dedi. 4 litr. 5 ming olishdi. Ko'payib ketadi. Tamam bilan yurgan. O'tkazib chiqamanmi? O, narigi orqadagi qo'shqorcha 500 bo'ldimi kichigi? 500. Mana ikkalas bolalarchi. 450. Mana 450 mi? Nargis 450 mi? Yaxshi kelak yodasi yoki junun olsa kichigi. Ha, sog'lom ekan. Mana 600. Nima rasmga bersin? Ha, rasmga bo'la. Nima qilasiz? Xaridorim bor, ko'rsataman mana mana shunaqa bo'lyapti. Nima shuda bizniki? Boqqan oldingiz meni bularni? Sotganimi? Nasibingiz bormi? Yo'q. Az mana sovliq mana qo'chqarmi yonda? Shu ikkalasini oldingiz mana shu ikkalasini. Qanchaga oldingiz? 750 ga oldim. Qo'chqar 750 ga oldim. Sovliq 650, qo'chqar 750. Siz ham qo'chqar ham yaxshi-ku. Qo'chqar yaxshimi? Qo'chqar oldim. Ha, ko'paytirganimi? Katta 2 million 100 ming to'yiga. Qayerga ketasan sen? To'yga olmoqchi, qo'shma. To'yga. 2 million 100 ming. Katta ekan. Ellik uch yarim, 5 million 350 ming. 5 million 350 ming bo'pti mana shuni ovoz. Mana 5 million 200 ming bo'pti 52. Shoq ancha qo'rqinchli ekan. 5 million 200 ming. Endi bilmayman qancha vez qiladi to'g'risi. Egalari ham bilmaymiz deyishdi. Sheriga. Ikkita kuni ozinchalar kichkina. Ancha chiroyli ekan o'zi. Ikkalasi 4.5 million bo'pti. Novosti bo'lganda ancha qimmat yetardi. Xunojim bo'lgani uchun 4.5. Ma. Ya. Jigi-jigi. Boqqanida bir pasga katta bo'ladi. Ya, timajiga yo. Ya, qayerda? Xunojim aka. Shuda ancha bor shekilla. Yelimi katta ekan. 11.5 million. Ammo bolam gavdasi katta ekan-a. Jasad bo'yi baland. Bo'lmasa? Mana shu o'naki bo'ldi dedi biz shunaqangida. Bu 12 million bo'ldi. Turdi. Nimada film olgan narsani so'ramayman. Billah. Ey, shopirlar, sizlar so'ramaysizlar, to'g'ri. Chunki yo'q, vali. Go'ho nima ish yuborgan ham deydi-da. Yo'q, qiziqat. Hozir yalqoz davlat o'tirdim deydi. Bittasi so'radi, 11 necha ham dedi. Bu gavdasi katta 12 million bo'pti bu. Mol jonivori, u bolasi bilmadi. Xunojin shekin, xunojin ekan bolasi. Ha, yelimi katta 10 litr oshiq sut berish kerak aniq.
Yalan tokal olan. Ya Kırgız'dan ki gene. Ha uçağı uçağıdık uçağı. Abi bize bunu abi.16 yarım dediniz ne kadar? 16. 16 yarım. Kelası 16.500.000. Yaxşı qurulmayam. 7.800.000-ə satılmadımı? Semiz ekan da katta mən. Ha? Yağdaz cavab. Nəçə məhsul ekan semiz ekan. 7.000.000. Yəni bir də çapıram. Bura, bura, yox. Özünüz yemləyisiniz bunu. Hali 2 yaşka bormaganmı bu? Yo. Yana yemiydi mi? Vay bu. Biz oraman dedi yo bu. Ekirgan da sapardı. Qancha edi mujjal? 8. 8 ga bo'lganda ber borishar ekan. 8 kirsa sotamiz. Sotilmadi. Nech kilo yemaydi mana bir kunda? Kunjaraydimi nima? 2 millionga olibdi lekin yurmayapti ekan ya. Tepishki lekin. Novosak kichkina. Shu ham 2 million bo'libdi. Yura. Siz torting men haydayman. 4 million. 4 million 100 mingga sotishmayapti shuni. Yura. Çık. Çık. Yürü. Çık. Ne kadar? Uzağdan hem çiroylu görünüp durdu da. 3.600.000 bıptı da. Sütke tuygen de işi yaptı. Şimdi hayran. Çiroyli boqa degan namoz chekar. Assalomu alaykum. Bir million 700. Nargisi 2 million ekan, nargisi xunojin ekan. Manolari 1 million 200 dan ekan. Kichkina kichkina xunojinchalar. Ama özden göre hanlı kettir ağa gavun onu. Altı milyon bir izgi alışıp. Kısık. Mal. Beş yarım milyon bu. Ha, ya Rasyege. Rasyege? He. Altı milyon. Bazar öz yakışı bulmaya çekilir. İki hafta demir. Bazar yakışı bazdı. Öyle hacı bu desem. Bundan sonra da 58 yarım kapı koy. Bunu kaç kaldı? 61 ya. 6 milyon 100 bin eken. Kımat rahat koy. Yürüyen bu yere. Buraya yürüyen. 18. Arzanmaz mı? Ha? Önce uzun eken ha uzunluğu eken. Ha? Yürü. Yürü. Haydi. Haydi. Onası kattar ağa 19 bopti. 1.900.000. Ay şu yüzünde bas. O arka dağısı 18 uyan. Bana ortada cünü alın gen var eken bu yan koç parça bu yan 1.100.000 bopti. Bana kattaları 19-18 bopti. Evet koktu var hadi bunları.
tushib qoldi-da. 5 million 500 mingga sotishman. Bir yarim millionga. Tikan ham yerga, hozir toshni ham yuboraver ekan, jala chiqib qolsa. 700 ming bo'libdi-da. 700 ming bo'libdi, o'sha qo'ch qaram. Sovlo. Tepa, tepa, tahozi. Qora ekan, ammo eti ham yaxshi ekan. 1.5 millionga yaxshi-da, arzon olibsiz. Alyo. Chiroyli narsa ekan. Pastda mashinani bichicha beradi turibman. Mana hozir yana zavaraman, qaytasin. Bitta. Mana na qancha ekindi men? 21ga bermadingiz. Xulojincha. Manasicha sal kiyik sifati. 2 million qildi. 2 million qilishdi. Mana 1 million 800 qilishdimi? 17.5. 17.5 qilishdi. 1 million 700 mingdan. O, nari. Qancha gavdasi katta, chiroyli mol ekan. Hashini narxini bilolmay turibsiz. So'rayapti, so'rayapti, egasi chiqmayapti. Bo'g'ozmas ekan. Gavdasi ham zo'r. Shoqadan vazindan qo'rqadi. 11 million bo'pti, ina bola. Novosiyasi ham o'zi. Ancha arzon olsizlar-da aka. Nega? Ina bola. 5 millionga bermaydi bolasi. Shunga aytyapman-da. Bolasini o'zi ham ancha pul bo'ladi. Hayda. Hayda. Mana mana kichkina novozcha bittasi. Mana sariq ikkinchisi, ikkalasi 4 million 400 ming bo'ldi. Qancha? 26 2 million 600 ming bo'ldi buni. Novozchalar. Shumilon 150 ming bo'pti, mana shu narigisi 3.5. Mana qorasi 2 million 700 ming bo'pti. Mana nusa. Ettiga yorga qoptim o'tkazdim mana shuni. Endi 2 million 100 ming kam bor. Xonajonchalar. Orqadagilar 2 million 200. 2.5 millionga cho'kdi. Sakkiz millionga sotishdi. Bo'yi vasta katta emas, lekin semizroq, chiroyli buqacha ekan. Mana katta emas, 8ga. Sakkizga qimmat. 8 million.